Elyor aka Timirov bugun studiyamizda. Elyor aka, assalomu alaykum. Qir telbaman hayol parast qudaydi. Ey. Oyog'imni toshlar ezgan jayronman. To'y xizmatlarida tilla o'zingni aytganmi? Aka, men boshqa to'yga kirib uje men 4 soat xizmat qilganman. Aytilgan to'y emas, boshqa to'y. Kimisini deyapti. Ama xizmatdaman o'zi. U sastab kech qolgandi, eng qiziq aka. Oddiy narsani shuni aytib beradi. Nigora, nigora. Depoish oson narsa, chunki tayyorda u. Biz shunaqa oilada katta bo'lganman, bir don o'g'il bo'lganman. Dadam mazasi yo'q bo'lgan bitta joyda yotgan. Ayam bizi aldığımız diye maktabda farroş bulup işlegen. Tors ne etsem çünkü günde umman pulum bulmayan. Bir ayda giras kutuyuz. Değil mi? Bir ayda ama. Bu sekere bir düştürmeyin. Sizden iltimos aka, toylarda har xil qiliqlar qilib yurmayan aka, sizga yarashmayapti. Ustoz Otabek Muhammad Zohid bilan misol bilaman, tanbeh qilib urush qolishgan deyshat, to'g'risi. Ochiq aytadigan bo'lsa, gaplashmas ekan.